Assalomu alaykum barchaga. Ovqat hazm qilish tizimi anatomiyasi va innervatsiyasi to'g'risidagi mavzuyimizni o'rganishga xush kelibsiz. Avvalambor, hazm trakti anatomiyasiga to'xtalib o'tamiz. Hazm trakti o'zi og'iz bo'shlig'idan boshlanib, to'g'ri ichakning anus deb ataladigan qismigacha bo'lgan organlardan iborat. Ushbu tizim og'iz bo'shlig'idan boshlanib, halqum, qizilo'ngach, oshqozon, ingichka ichak o'z navbatida 12 barmoqli ichak. Bundan tashqari yana ikkita qism och ichak va yon bosh ichakligi bo'linadi. Keyin yo'g'on ichak boshlanadi. Yo'g'on ichakda cekum, appendiks o'simtasi bilan ko'tariluvchi chambar ichak, ko'ndalang chambar ichak, tushuvchi chambar ichak, sigmasimon ichak hamda to'g'ri ichaklardan iborat bo'ladi. Bu mana shu biz tashqi muhitdan ozuqani qabul qilganimizda ozuqa kesib o'tadigan yo'l hisoblanadi. Lekin bundan tashqari hazm tizimiga ochiladigan bir qancha organlar bor. Bulardan eng muhimi jigar hamda me'da osti bezi hisoblanadi. Ingliz tilida pankreas bo'ladi. Jigarning asosiy vazifasi o't shirasini ishlab chiqarib, 12 barmoqli ichakka quyish. Pankreas, ya'ni me'da osti bezining vazifasi esa egzokrin hujayralar hisobiga hazm fermentlarini ishlab chiqarish va ovqatni hazm qilishda ishtirok etish. Endi mana shu katta turgan organlarni mikroskopik gistologik jihatdan tuzilishini ko'rib chiqamiz. Demak, barcha hazm traktini hosil qiluvchi ichi bo'sh bo'lgan organlarga mana shunaqangi tuzilish xos. Demak, birinchi navbatda ichki tarafdan, misol uchun mana bu bizning ichak bo'ladigan bo'lsa, mana shu qusoqni olamiz-da, mikroskop ostida qaraymiz va sxematik tarzda mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Eng ichki tarafda bizda mana bunaqangi egri-bugri yo'nalishda joylashgan, ko'rsatib o'tilgan shaklda bu epiteliy hujayralar bo'lib, bundan tashqari epiteliy hujayralari o'z orasida endokrin hujayralar hamda retseptorlarni tutishi mumkin bo'ladi. Bevosita epiteliy hujayralarining ostida lamina propria, ya'ni xususiy qavat joylashgan bo'ladi. Xususiy qavatning ostida shilliq muskul qavati joylashgan bo'ladi. Bularning barchasi birgalikda shilliq qavat deb nomlanadi va hazm traktining turli qismlarida sekretsiya hamda absorptsiyaga javobgar hisoblanishadi. Mana shu shilliq qavat yoki mukoz qavati tugagandan keyin shilliq osti qavati boshlanadi. Shilliq qavat va shilliq osti qavat. Mana shu yerda shilliq osti qavat joylashgan bo'lsa, bu yerda asosan sekretsiya qiluvchi hujayralar joylashgan bo'ladi va ular doimiy ravishda mana shu epiteliylar yuzasini namlantirib, ozuqa modini oson o'tishiga imkon berib turadi. Shilliq osti qavatini pastki qismida bizda уже muskul qavati keladi. Muskul qavatida ikki xil turdagi muskullar bo'ladi. Birinchisi halqasimon yo'nalishda joylashgan muskullar, ikkinchisi bo'ylama joylashgan muskullar. Halqasimon joylashgan muskullar qisqarganda ichak bo'shlig'i kamayadi, ya'ni uning diametri qisqaradi. Bu esa yuqori bosim hosil qilishga va mana shu ichakning ichidagi oziq moddalarni bosim past bo'lgan tomonga harakatlanishiga imkon beradi. Bo'ylama muskullar qisqarganda ichak masalan taxminan 10 cm ga teng bo'lib turgan bo'lsa, endi 8 cm ga teng bo'lib qoladi. Ya'ni bo'ylama muskullar hisobiga mana shu hazm traktidagi organlarning qisqarishi yuz beradi. Muskul qavatdan keyin bizda seroz qavat keladi. Agar organ qorin bo'shlig'ining ichida joylashgan bo'lsa, seroz qavat deb nomlanadi. Agar qorin bo'shlig'idan tashqarida joylashgan bo'lsa, unda adventitsial qavat deb nomlanadi. Shu o'rinda yana ikki xil muhim tuzilma to'g'risida gapirib o'tamiz. Birinchisi shilliq osti chigali. Bu bevosita shilliq osti qavatida joylashgan bo'lib, u Meissner chigali deb ataladi. Meissner chigali asosiy vazifasi mana shu yerda joylashgan endokrin xususiyatga ega bo'lgan yoki sekretsiya chiqarish xususiyatiga ega bo'lgan hujayralarning innervatsiyasini ta'minlash hamda qon tomirlarini tonusini kontrol qilish hisoblanadi. Meissner
qavatiga informatsiya bevosita mana shu yerda joylashgan xemoreseptorlar hamda mexanoreseptorlardan keladi. Yana bir turdagi tuzilma bu Auerbach chigari hisoblanib, u mana shu sirkulyar muskul hamda bo'ylama muskul orasida joylashgan nerv chigali. Buni asosiy vazifasi mana shu muskullarni koordinatsion hamda mutanosib qisqarishini kontrol qilishdan iborat bo'ladi. Ya'ni motorikani boshqaradi. Hozir bu yerda to'xtalib o'tamiz yana. Endi keling, mana shu butun og'iz bo'shlig'idan boshlanib, to'g'ri ichakdan tugaydigan organlarni innervatsiyasiga to'xtalib o'tamiz. Hozir avvalambor mana shu organlar to'g'ri ishlashi uchun bu organlarni hozirgi holatda qanaqa holatda turganligi to'g'risida informatsiya olishimiz kerak. Buning uchun bizga retseptorlar kerak bo'ladi. Aynan mana shu retseptorlar organ to'g'risida ma'lumotni yig'adi. Endi yig'ilgan ma'lumotni biz markaziy nerv tizimiga uzatishimiz kerak. Markaziy nerv tizimiga informatsiya olib boruvchi nerv tolalarini afferent tolalar deb nomlaganmiz va markaziy nerv sistemasiga periferiyadagi informatsiya yetib boradi. Endi misol uchun mana shu joyda joylashgan muskul hujayralari yaxshi qisqarmayotgan bo'lsa va yaxshi qisqartirishga hojat bo'ladigan bo'lsa, markaziy nerv sistemasi tomonidan qabul qilib olingan informatsiya yetarli emasligi to'g'risida ma'lumot shakllanadi va unga javob reaksiyasi shakllantirilib, pastga, ya'ni ishchi organga, muskullarga harakatni kuchaytiringlar degan ma'noda stimul beriladi. Mana shu yaratilgan stimulni olib keluvchi tolalarga efferent tolalar deyiladi. Demak, ularning vazifasi markaziy nerv tizimidagi signalni ishchi organga olib borish ekan. Endi umuman olganda barcha nerv tizimini ovqat hazm qilish tizimiga ta'sir qiladigan ikkita guruhga bo'lishi mumkin. Birinchisi bular ekstrinsik, ikkinchisi intrinsik. Intrinsik to'g'risida gaplashib o'tdik. Bulardan biri mentrik chigali, ya'ni muskullar orasida joylashgan Auerbach chigali deb ham ataladi ikkinchi nomi va ularni vazifasi motorikani boshqarish, asosan sirkulyar hamda bo'ylama muskullarni nazorat qilish orqali. Ikkinchi tarafdan shilliq osti qavatida joylashgan shilliq osti chigari, buni Meissner chigali deb atadik va sekretsiya hamda qon aylanishini nazorat qilish to'g'risida aytib o'tdik. Bular, ya'ni mentrik hamda Auerbach chigallari ichakni o'zida joylashgan xususiy nerv tizimiga kiritiladi. Shuning uchun ham intrinsik degan nom berilgan. Endi ekstrinsik bu tashqi muhitdan, ya'ni markaziy nerv tizimidan keladigan tolalar hisobiga amalga oshadi. Bularni ikkita guruhga bo'lamiz. Birinchisi parasimpatik, bu adashgan nerv hamda chanoq nervi hisobiga amalga oshadi. Vagal nerv, ya'ni adashgan nervni bilamiz, bu bosh miya juft nervlarining 10-chi guruhi hisoblanadi. Vagal nerv chiqib, mana qizil o'ngachni, oshqozonni va hokazolarni hamda to'g'ri ichakgacha bo'lgan a'zolarni innervatsiyasini ta'minlaydi. Keyin qolgan qismini, to'g'ri ichakgacha bo'lgan qismni sakral qismi, orqa miyaning sakral qismidan chiqadigan parasimpatik tolalarga xos bo'lgan nerv tolalari bajaradi va ular mana innervatsiyasini amalga oshiradi. Parasimpatik nerv tizimining asosiy effekti bu ovqat hazm qilish trakti aktivligini kuchaytirish. Parasimpatik demak effektni kuchaytirsa hazm tizimini, simpatik nerv tizimi parasimpatikka qarama-qarshi bo'lgan effektni amalga oshiradi. Asosan u orqa miyaning T8 hamda L2 segmentlari oralig'idan chiqadi va organlar yaqinida prevertebral gangliyalarni hosil qilib, hazm tizimi organlariga qarab tarqaladi. Demak, hozircha siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzularimiz qisqacha shulardan iborat edi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.